yosh qoshiq namatagini termosga solib, ustidan 500 ml qaynoq suv quygan holda bir kechaga qoldiring. Ertalab 200 gram damlamaga 2 osh qoshiq sorbet yoki kiselit soling va bir ko'tarishda iching. 20 daqiqadan so'ng qolgan damlamani ichib qo'ying. 10-20 daqiqadan so'ng ichini surish ta'siri paydo bo'ladi. Bu 1 soat davom etishi mumkin. Bu kunda og'ir ovqatlarni tanovul qilmagan ma'qul. Bunday tozalash usulini har 2 kunda takrorlang. Uni jami 7 marta qilish kerak. Organizmingiz toza va sog'lom bo'lishi uchun bunday muolajani har 6 oyda 1 marta qilgan ma'qul. Ortiqcha vazningiz bo'lsa, har 3 oyda 1 marta qiling.